Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, aziz obunachilar, kanalimizga xush kelibsizlar. Kanalimizga yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib, like bosishni unutmanglar aziz do'stlar. Qani videoni boshladik. Xo'sh, aziz do'stlar, ish bu Moskvada ish bu aziz do'stlar. Gord Moskva metro Xarashevskiy degan joyda ish bu aziz do'stlar. Xo'sh, mnogoetajli domlarda ana ko'rib o'tirganlaringizdek, penoblok bilan yuza qismlarini terish kerak. Gidit 20 etaj, 20 etaj, 25 etaj domlarni ichi peregorodkada terish kerak aziz do'stlar. Yana shkatulka, stiyajka, shunaqa ishlar bor aziz do'stlar. Telefon nomerlarini qo'yaman murojaat uchun deb. O'sha yerda telefon qilib narx-navolarni kelishasizlar aziz do'stlar. Albatta, registratsiya patent bo'lishi kerak aziz do'stlar. Patent bo'lishi shart. Xo'sh, video yoqqan bo'lsa bittadan like bosib tarqatasiz degan niyatdaman. Hammangizga rahmat, sog' salomat bo'linglar. Ha, aziz do'stlar aytgancha, shunaqa videolar bo'lsa, bo'sh ish o'rinlari bo'lsa, ya'ni Telegram nomer qo'yaman, bu yoqqa o'zimnikini qo'yaman. Bunga to'liq video jo'natsangizlar bo'ladi. Ish bo'sh ish o'rinlari murojaat uchun degan joyda ishlari aniqlab telefonlashsangiz bo'ladi. Akamni ko'taradilar. Prorab akamiz brigadir, o'sha kishi bilan gaplashasizlar. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar. Kommentariyaga o'z izohlaringizni qoldiringlar, kommentariyalar yozinglar albatta aziz do'stlar. Kommentariyalar bizlar uchun muhim aziz do'stlar. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar. Потом сейчас вы сподобились, там уже готовы есть. Потомки. Здесь не тоже пробки идет. Нет. На ПГБ только пробки, да? Снизу ПГБ на пробку сажается. Сверху, снизу.